Angliyaning Londonda yashayotgan Yahudi Andrew bir yildan buyon Xitoy bosh elchixonasi oldida Xitoyning Sharq Turkistondagi bostirish, zulm va erki qirg'inchilikqa qarshi yolg'iz namoyish qilib kelmoqda. Angliya Mustaqillik gazetining xabar qilishicha, Andrew agar dunyo Xitoyning Uyg'urlar qilayotgan vahshiy jinoyatlarini hozirgiga o'xshash ko'rmaslik va anglamaslikni davomlashtirsa, bu ofatning ziyni ig'ir bo'ladi dedi. O o'z jamiyatidan nurg'un kishining tarixda natsist lagerlariga qamalganligini, bu sababdan o'zining hayot hikoyasi bilan Uyg'urlar orasida yaqin bir munosabat qurganligini bildirdi. İslam dünyasida Sharq Turkiston masalasini tonishtirish va musulmon xalq orasidagi tonishni o'stirish maqsadida qanot yaydirilgan Sharq Turkiston xalq diplomatiyasi harakati doirasida Sharq Turkiston ommaviy tashkilotlar birligi hay'atining Malayziyadagi ziyoratini davomlashtirmoqda. Sharq Turkiston media jamiyati raisi Dr. Abduvaris Xotam bilan Avstraliya Sharq Turkiston jamiyatining raisi Nur Muhammad Turkistondan tashkil topgan ziyorat umiga 21 yanvar Kuala Lumpurga yetib borgan edi. Hay'at jamiyat markazlari, masjidlar va universitetlarda turli faoliyatlarni davomlashtirmoqda. Büyük Birlik Partiyasi raisi Mustafa Dastici partiya bosh shtabida axborot e'lon qilish yig'ini o'tkazib, navbatdagi masalalar haqida ko'z qarashlarini bildirdi. Dastici Turkiyadagi ba'zi taraflarning Xitoyning Sharq Turkistonda elib berayotgan zulmini kishilarning diqqatidan yiroqlashtirishga va yo'qotishga urinayotganligini bildirdi. Sharq Turkistondagi haqiqatning pardoz qilinmayotganligini ta'kidlagan Dastici, rostilla zulm yo'q bo'lsa, undaqda biz bir telefon qilib boqaylik. Bir Sharq Turkistonlik bilan ko'rishalamdiq. Haqiqatan zulm va erki qirg'inchilik bo'lmasa, yig'ilish lagerlarida qiyin qistoq bo'lmasa, men nima uchun aeroplanga o'ltiribla Sharq Turkistonga borolmayman dedi. Xitoyning Xubey o'lkasi Wuhan shahrida o'ttirg'i chiqqan yangi virus sababli o'lganlar soni 17 ga yetdi. Şunun bilan birga 440 kishining virusdan yuqumlanganligi bildirildi. Doiralar taxminan 11 million nüfusi bo'lgan bu shahardagi aholilarni shahardan ayrilmaslik haqida ogohlantirdi. Doiralar yana avtobus, metro, paraxod va uzun yo'lliq avtobus qatorliq ommaviy qatnashlarning payshanba kuni soat 10 dan e'tiboran to'xtatilganligini, barliq poyezd va aeroplanlarning amaldan qoldirilganligini e'lon qildi. Bu yangi o'pka yallig'i virusi o'tgan yili 12 oyda Wuhanda bayqalgan bo'lib, virus yo'lovchilar vositasi orqali Xitoyning har qaysi joylariga, shundaqla Hong Kong, Tayvan, Koreya, Yaponiya, Tailand, Avstraliya va Amerikaga tarqalgan. Angliyaning Yevropa ittifoqidan ayrilishiga aloqador qonun loyihasi parlamentdagi bosqichini tamomladi. Angliya parlamentining yuqori qanoti Angliyaning Yevropa ittifoqidan ayrilish kelishimini qonunlashtiradigan loyihani ma'qulladi. Bu bosqichda Boris Johnson hukumatı kelishimdan chiqargan musofir bolalarning oila birligining qo'g'dilishi qatorliq 4 xil belgilama qoidadan kelishimga qo'shildi. Loyiha ayol podsho Elizabeth II'ning tasdiqlashi bilan rasmiylashadi va Angliya 1973-yili qo'shilgan Yevropa ittifoqidan 31 yanvarda ayriladi. Kelishimiga asosan Angliya Yevropa ittifoqiga taxminan 30 milliard fond sterling to'laydi. Angliyada yashaydigan Yevropa ittifoqi fuqarolarining huquqlari qo'g'diladi. Irlandiya dengizida tambojni qo'shiladi. Angliya 2020-yilning oxiriga qadar davomlashadigan o'tkinchi mezgilida Bruselning tuzumlariga bo'ysunadi.